Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vel billah. Ve salatu ala Resulillahi emma ba'd. Selamu aleyküm. Aziz, muhterem, cemaatü, bismillah. Allah-u Teala'ya hamdler, sanalar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnetlerine durudu ve nihaya salavatu şerifler. Bismillah. Allah Teala'ya hamd sanalar bilsin ki Huda sivrimizi halis, muhlis özüge ibadette tezarruğda kıpırdı. Halis deyken azizler hiç kanakangi ümitsizlik, hiç kanakangi menfaat, fayda közlemezden deyken. Bugünkü sohbetimiz ham bu şu biz aytayotgan so'zlarga muvofiqatan xolislik haqida so'zlar bo'ladi inshaalloh. Xolis degani odamlardan ham ayonki Xudoga xolislik qilayotgan bo'lsa Xudoy taolodan ham hech narsani umid qilmasdan qilishlikni xolis deydi. Mana shu xolislik ibodatda bo'lsin. İnsanlarga bir yordam berishlikda bo'lsin. Hammasida xolis turishlik degani dunyo vajha, pul, davlat, obro, e'tibor shunga o'xshagan holatlarni unutmasdan faqat Xudo uchun turishlikni xolis deyiladi. Bu haqida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam muborak bir hadis sharifida aytiladiki İnnemel a'malu binniyat. Elbette amellerimiz niyetlerimize karar verilir. Her birlerimizi amellerimiz niyetimize karar verilir. Bosa, niyetimiz doğru halis olsa amelimiz ham doğru halis olur. Niyetimiz eğer de bizimki halis olmayan bosa amelimiz ham putuklik bu kadar. Çünkü Resulullah Aleyhisselam dediler ki ameller niyetine karar. Kala ma'ruf nehi rahmetullahi aleyhi dediler ki men amila li thawabi fahuwa minet tüccari. Kim amel kılsa savab için. Bas bu ticaretçi buldu dediler. Yani dediler ki men amila khawfan minen nari avta'an fil cenneti fahuwa minel abid. Kim endi Alloh taol kimiki qaysi bir bandayki amal qilsa qo'rqib jahannamdan va kimiki amal qilsa umid qilib jannatni umid qilib amal qilsa bu bandalik qulchilik qildi dedilar. Man amila lillahi fa huwa min al-ahrar. Kimiki amal qilsa Alloh uchun amal qilsa bu xur bo'ldi bu. Bu iboralarda matni shunga yetaklab boradi. Birinchi iboramiz tijoratchi bo'ldi. Savob uchun amal qilgan bo'lsa. Buni matnning ma'nosi shu. Kim amal qilsa savob uchun bu tijoratchi bo'ldi. Endiki tushunchamiz uchun aytadigan bo'lsak, tijoratchi nimaga amal qiladi? Ticaretçi dünya misaladan keltiradigan bo'lsak, bir shahardan bir shaharga olib kelib sotishlik pul maqsad bo'ladi. O'sha o'zini o'sha joydagi jasadini qiynaydi. Endi bu odam amal qilyapti, savob umid amal qilyapti. Nafsini yo'q, qilmayman degan narsaga bu odam ticaretçi bo'lib nafsini egayapti, o'qiysan deyapti. Bu odam mana shu savob bo'layapti, bu yerdagi foyda savob. Mana bu odam tijoratchi bo'pti degani nafsini yo'q qilmayman desa qilasan deyapti. Nafsini o'zini egayapti. Ibodatga kechasi namoz o'qiysan desa yo'q deyapti. O'qiysan deyapti. Biz oddiy insonlar bilan obidlarni avliyolarni farqi yuzaki ko'rinishi bo'lmaydi. Qalb bilan bo'ladi. Qanday farq bo'ladi? Olimni ham, avliyoni ham
va hamda oddiy insonda ham yonma-yon qo'yib qo'ysa, oddiy inson buni ajrata olmaydi. Obidni ajralishligi nima bilan bo'ladi? Kechasi namoz o'qiysan, sen nafsi xob bo'ladi dedi. Shu bilan ajraydi. Kechasi namoz o'qiysan, sen xob dedi nafsi. Bu joydagi tijoratchi qanaqangi tijoratchi? Tijorat chunki kechasi namoz o'qiysan desa nafs yo'q dedi. Bu tijoratchi kechasi mashaqqat qiladi. Turadi, nafsini bo'yini egadi. Savob uchun bo'ladi. Shu tijoratchi bo'lib dedilar. Do'zaxdan qo'rqib, jannatdan umid qilib amal qilsa bu qulchilik dedilar. Abidun qulchilik. Qulchilik qanday bo'ladi? Qulchilik shuki poshsho bor va yoki oldingi tarix misollardan keltirsak, xo'jayin va hamda qul. Shu xo'jayinni quliga nima buyursa shuni qiladi. Qilmasa bo'lmaydi. Shu xo'jayinni quliga nima buyuradi shuni qiladi. Bizning hojamiz Xudo. Biz qulmiz. Bizga kitob tilida erkaklarni qul deydi. Qul deydi. Ayollarni cho'ri deydi. Biz qulmiz. Xudo bizga nimani buyuryapti? Biz mana shuni qilgan bo'lsak, biz qulchilik qildik. Boshqa narsa qilganimiz yo'q. Odamlar bor. Ba'zilar, hammasi ham emas. Xolis ibodatda turadigani bor. Xolis ibodatda turmaydigani bor. Buni qattan bilinadi. Mana saf-saf bo'lib turibmiz. Mana shunday saf-saf bo'lib turibmiz. Saf-saf bo'lganda biz bilyapmizki, hamma ibodatga kelyapti deyapmiz. Buni xolisligini qattan biladi. Xolisligini bu odamning xolisligini ibodatdan tashqari kunlik yumush ishlarida bilsa bo'ladi. Bozor uchariga boramiz, bitta misol. Bozor uchariga borsak, hamma o'zini maqsadida, hamma yo'lida xarid qiladi. Savdo qiladi. Kimdir uyiga bola chaqasiga, kimdir marosimiga, ehsoniga. Shunda aytilinadi. Ko'pchilikka yediraman. Marosimga olyapman. Tushib bering dedi. Xolislik yo'q bu joyda. Va yo'inki bozor uchalarida yuradi. Bundan tashqari savdo qiladi. Savdosining orasida biz ham borganmiz o'sha hojilarga. Qo'limni yuvoring endi. Baraka beravering dedi. Bunda xolislik yo'q bunda. Hajga bordi, lekin o'sha hajga borganligini haligi bozordagi sherigi savdogar bilmas edi. Barakani olishlik uchun bu odamga gap topyaptiki, biz ham hojga borganmiz, ishoring bo'l qoldi endi deyapti. Nima kerak bor edi hojilikni gapirish? Xolislik yo'q bu joyda. Bu agarda hajga borgan bo'lsa, namozini o'qiyotgan bo'lsa, boshqa hokazo ishlarni qilayotgan bo'lsa, qulchiligini qilyapti, bundan boshqa narsa qilgan yo'q. Bundan shuni tushunsa bo'ladi. Mana amila lillah, Alloh uchun amal qilishlik degani shuki, huwa minal ahror, bu ozod bo'pti. Alloh uchun amal qilishlik bu ozodlik. Ozodlik degani nimadan ozodlik? Bu ozodlik degani Xudoni azobidan ozod bo'pti. Xudo uchun amal qilib qo'ydi. Xudo uchun amal qilganligi uchun bu odam ozod bo'ldi. Ozodligi Xudoning azobidan ozod bo'ldi. Jahannamdan ozod bo'ldi. Yomon farishtalardan ozor, ya'niki zarar, ya'niki shunaqangi azob berishlikdan bu odam ozod bo'ldi. Alloh uchun bitta amal qilib qo'ysa shunday bo'ldi. Uvaz qorni aytgan ekanlarki, Ad-duo bi-dhohril g'oybi afzalu minaz-ziyorati va liqoi. Ayli an-nar-riyo qad yadkhuluhuma. Uvaz qorni aytgan ekanlarki, g'ayibdan, g'ayib degani ko'rinmasdan, bildirmasdan duo qilishlik bir inson uchun yaxshiroqdir. O'sha insonni borib, ko'rib, ziyorat qilishlikdan degan ekan. Chunki albatta agarda bu borishlikda, ko'rishlikda buni qalbida riyo bo'lib qoladi degan ekanlar. Bir insonni g'oyibona duo qilishlik yaxshiroq. Borib, ko'rib, ziyorat qilishlikdan. Chunki mana bu insonni borib ko'rishlikda riyo bo'lib qoladi qalbida. Shuning uchun azizlarimiz, xolis turgan do'stlarimiz,
hammalarimiz bir-birimizni ko'raylik albatta. Illo g'olibona duoda ham ko'p qilaylik. Kimdir kechasi turyapti, kimdir turolmayapti, kimdir 5 mahalda jamoatni o'qiyapti, kimdir o'qiyalmayapti. 5 mahal jamoatni o'qiyotganlar do'stlarimizni duo qilaylik, masjidga kiralmayotganlarni duo qilaylik. Gapiralmayapmiz, yuzma-yuz turganda gapiralmayapmiz. Hech bo'lmasa hadisni oxiriga amal qilaylik. Boshi nima edi? Qaytar qo'ling bilan. Qaytara olmayapti, qalbing bilan yomon ko'r. Bu ham bo'lmayapti, duo qilgin o'shani haqida. Masjidga kiralmayapti, uyida ola-chula namoz o'qiydi. Ola-chula namoz o'qiydi. Dunyo ishiga berilib kelsa, peshin asr o'qimay qo'yaveradi, shom o'qiydi, majbur endi ishlar to'xtagan xorij biz. Kecha bitta odam aytayapti menga. Masjidlarda ko'rinib qolsiz desam, qish bekorchilik deyapti. Bu qish bekorchilik ibodat qiladigan mahsumi bir ibodat nima qiladigan joy emas ki bu. Ko'rinib qolsiz jamoatlarda Xudo xayrli qilsin, Alloh akbar desam, qish bekorchilik deyapti. Duoim qo'lmali betimdan tushgan yo'q hali. Bu qish bekorchilik bo'lib ishlardan to'xtab, hamma xorij bo'lib, kinolar reklamalarni ko'rib bo'lib, shundan bezigandan svet o'chganda peshin o'qiydigan namoz ibodat emas bu. Xolislik yo'qligini aytmoqchiman men. Xolislik yo'q bu joyda. Xolislik bo'lganda bu odam alhamdulillah Alloh ziyoda qilsin deb gapimga qo'shilardi bu odam. Hikoyatdan kelgan ekanlar, Hujjatul Islom Abu Hamid G'azzoliy rahmatullohi alayhi fi ihyo ulumiddin degan kitobda kelgan ekanlar. Anna rajulan abidan balagahu anna qauman ya'buduna shajara. Aytarlar ki bir obid kishi bor edi. Mana shu obid kishiga yetib boribdiki bir daraxtga odamlar ibodat qilyapti degan so'z yetib bordi. Faharaja liqat ayha faqala lahi iblis. Shunda bu kishi astoydil bo'lib shu daraxtni kesib yuboraman deb chiqdilar. Obidga yuzlanib iblis chiqdi, shayton chiqdi. In qata'ataha abadu g'ayruha farja ila ibodatiga. Agarda bu daraxtni kesib yuboradigan bo'lsang, bular boshqa daraxtga ham sig'inishaveradi. Sen ibodatingni qilaver dedi shayton. Qayt orqangga. Obid aytdiki la budda min allaha fasarahul abidu. Men yo'q kesaman, kesmasam bo'lmaydi dedi obid. Lahu shayton aytdiki anta rajulun faqirun farja ila ibodatiga. U obid, sen bir faqir, kambag'al odamsan. Uyinga kirib ibodatingni qilavergin. Va ja'allaka dinorayni taxta ro'sika kullalaylatin. Men har kechingda seni bolishingni tagi 2 dinor qo'yib qo'yaman. Lavsha Allohu la arsala rasulan yaqta'aha. Agarda Xudo o'zi iroda qilib xohlasa bir payg'ambarni jo'natsa, mana shu payg'ambar o'zi bu daraxtlarni kesadi. Ma'alayka idza lam ta'budha anta. San bunga ishing bo'lmasin. Ibodat qilishaversin. San bunga ibodat qilmayapsan. San kir ketur, men kunni bolishing tagi 2 dinor qo'yib qo'yaman. Kesmasin bu. Qola na'am. Haligi obid xub duvoribdi-da shayton deya bilgan. Faraja al-faqir falamma asbaha wajada dinorayn summa fi zalika sonin summa zalika. Endi bu obid kirib ketdi, ibodatda mashg'ul bo'ldi, kechki payt uxladi, birinchi kuni tursa 2 dinor turgan ekan. Ikkinchi kuni ham 2 dinor turgan ekan. Summa fil yawmi solis lam yajid shay'an, 3-chi kuni tursa 2 dinor yo'q. Fa kharaja liqat'anha badazani. Shu 2-3 kuni turdi, boshlishin tayida 2 dinor yo'q. Boltasini ko'tarib, ya'ni daraxt kesaman deb chiqdi. Bunga shaytonning ishi ham bo'lmadi, talashmadi ham, bu bilan urushmadi ham. Shunda obid aytdiki, "Kayfa g'alabatuka avlo summa g'alabatan isoniya?" Obid aytdiki, "Men birinchi chiqqanimda sen meni to'xtatding. Menga shunaqangi dinor va'da qilding. Endi 3-chi kuni qarasam dinor yo'q. Endi men mana chiqyapman, sen men bilan ishing ham bo'lmayapti, to'xtatmayapsan ham.
dedi. Şunda abid etti ki, قال له العابد عابد üçün etti ki, كيف غلبتك اولا ثم غلبتني ثانيه. Qanday men sana dedi, birinci günde g'olib qilding. Mana birinci günde g'olib qilding. Endi men sana ikinci günde g'olib qildim dedi şeytan. Şunda abid soradı ki, qana bo'lim men mag'lub bo'ldim, ya'ni yutkizdim. Şunda şeytan etti ki, لأن غضبك اولا كان لله تعالى و غضبك ثانيا كان للدينارين. Sen birinci çıkan g'azabing xudo uchun edi. Men yutkizgan edim. Endi mana bu ikkinchi chiqishing sen ikki dinorga chiqyapsan, sen yutkizing kerak. Mana bu chiqishliging ikki dinor uchun chiqyapsan. Birinchi kuni ikki dinor topding, indamading. İkinci kuni ikki dinor topding, indamading. Üçüncü kuni mana borishing tanda ikki dinor qo'ymadim. Sen endi xudo uchun chiqmayapsan. İbadat qilyapti bu daraxtga sig'inmoqyapti bular. Endi bular daraxtga sig'inmorsa bo'lmaydi dedi. Xudo uchun sen chiqmayapsan bugun. İkki dinor uchun chiqyapsan, sen yutkizding. O'shaning uchun men senga urush ham qilmadim, yo'lingni ham to'xtatmadim, vasvasa ham qilmadim men senga. Ogoh bo'laylik bundan. Biz ikki dinorni gapiryapmiz. Lekin bir simmi deb jamoatga chiqmayotganlar oramizda tiqilib yotibdi-mu? Mana shu yerda ozon aytyapti, mana shaqirib ketilyapti. Ammo lekin boshqa o'sha ayaqlarimiz marosimga yurib borgan ayaq jamoatga va hamda jamoatdan tashqari uyga ham namozga yetib bormayapti. Marosimga boryapti. Kerak bo'lsa o'g'lini olib qolib mashinasida shunaqangi ovora qilib ham boryapti. Bormasam bo'lmaydi, xijolat bo'laman, ertaga uyalaman deyapti. Ammo lekin Xudoy taoloni oldiga borib uyalishlikda hayolga keltirilmayapti. Bu nimaga boryapti? Qorin uchun boryapti. Nimaga boryapti bu odam? Nafs uchun boryapti. Xuddi shu obid bilan hammasi bo'lib qolmaylik biz azizlar. Bizi har bir holatimiz xolis Xudo uchun bo'lsa o'shanda yaxshi bo'ladi. Zakarat Demiri fi hayotul hayvonda kelgan ekan, hayotul hayvon degan kitobda. Anna Adam aleyhissalatu vesselam, Adam aleyhissalatu vesselam yeryüzüge çöldüler. Ca'adhu vuhuşul fulat, tusallimuhu aleyhi ve tazuruhu. Adam aleyhissalatu vesselam'a ziyareti üçün çöl vahşi hayvanları kildiler. Ziyaret kıldılar, selamlar verdiler. Fakane yada'u likülli cinsin bima yalekubihi. Adam aleyhisselam bular uchun ularga nima loyiq bo'lsa shuni duo qildilar. Fajoat hu toifatun minan nadobi. Endi bir toifa keldi, kiyikdan bo'lgan bir toifa keldi. Kiyik. Fada'a lahunna va masaha ala zuhurihunna fadara fihinna nawa fi jul misk. Adam aleyhisselam bularni duo qildilar. Muborak qo'llar bilan ularni bellarini siladilar. Mana shu silashliklarining barakotidan bularda misk ambar hidi muattarligi bularda bino bo'lib qoldi. Va sa'alta hunna toifatun ukhro bi sababi zalik. Bular o'zlarini boshqa jamoalariga borishdi kiyiklar. O'sha boshqa jamoatchiki sizlarda bu muattar hid qaytdan kelib qoldi. Oldin yo'q edi-ku. Qana bo'lib bu muattar hid bo'lib qoldi sizlarda deb so'radi. Shunda aytlariki zarno odam fado'a lana va masahala zuhurino. Biz odam alayhissalomni oldiga bordik, ziyorat qildik, uni duosini oldik va bizi belimizni silovdi. Shu muattar hid bizda bo'lib qoldi. Bu boshqa toifa ham va sirna odam alayhissalot va salomni ziyoratlariga bordilar. Fada'a lahunna va masaha ala zuhurihinna falam yajid na shay'an. Odam alayhissalom ularni ham duo qildilar, bellarini siladi, siladilar. Lekin bularda o'sha birinchi haligi sheriklarida bo'lib turgan hid bularda bo'lmadi. Shunda so'radilarki, qod fa'alna mislukunna falam naro shay'an. Biz ham bordik, ziyorat qildik o'sha kishini, duolarini oldik.
Lekin billarimizga ham sizlarda sizlardagi muattar hid bizda bo'lmadi. Shunda birinchi jamoadan bittasi aytgan ekanki, zarnohu lillah degan ekan. Biz xudo uchun ziyorat qilganmiz degan ekan. Va antahunna zartumuhu li ajli misk. Sizlar o'sha muattar hidni deb borgansizlar. O'sha biz ham o'sha borsak-u duo qilsak-u belimizni silasak-u bizni ham shunaqangi sheriklarimizdaqangi muattar hidlik bizni ham belimizni bo'p bosa deb shuni umid qilib borgansizlar. O'shanchu sizlarda bo'lmadi. Biz xudo uchun ziyorat qilyotdik, xudo bizga o'shani bizga nima qilib berdi? Bizga o'shani xudo berdi. Biz xudo uchun borodik, mukofoti o'sha muattar misk bo'ldi. Kiyiklarda shunaqangi bir toifasi borki, shu misk degani o'sha muattar hid bo'ladigan bo'lsa, mana shu o'sha kiyiklarda kindigi qorin atrofidan yumalaq-yumalaq bo'lib, bo'g'irsoqdaqangi yumalaq-yumalaq bo'lib bino bo'ladi u. Bu kiyiklar buni o'sha yetilganda maromiga kelganda o'sha daraxtlarga ishqalanib o'zidan tushiradi bu. Agarda buni o'sha bitta xonadonga qo'yib qo'ysa, o'sha xonadonda hidini tutib oladi. Haqiqiy mis qilib shunaqangi muattar qilib tashlaydi, hidli qilib tashlaydi. Buni o'sha ovchilar to'plashadi. Bir donasi katta pul bo'ladi. O'shani fiqh kitoblarimiz aytadilarki, bu qatgan qondan bo'ladi bu dedilar. Qatgan qondan bo'ladi. Agarda mana bu misk o'sha biror bir odamda bo'ladigan bo'lsa, bu najosat hisoblanmaydi, bu pok hisoblanadi dedilar. Qatgan qon bo'ladi, qon najosat, namoz o'qib bo'lmaydi-ku. Lekin mana shunga patvo shu ekanki, agarda bu biror bir odamda bo'ladigan bo'lsa, o'sha odamni cho'ntagidami, kiyimidami, o'zidan bo'ladigan bo'lsa, bu najosat hisoblanmaydi, bu pok narsa dedilar. Bu narsa o'sha kiyiklardan bo'ladigan misk bo'ladi. Buni o'sha olib kelib attorchilar, ya'ni o'sha atirchilar o'shanga hammisil qilib suvni qilib ishlab bizga sotishadi. Asli shunday bo'ladi. Ya'niki bizi bu hayvonlardan bizga berilayotgan narsa shuki, bizi har bir holatimiz, qadamimiz xudo uchun bo'lsagina inshaalloh ma'lum manfaat bo'ladi. Kegzallarga nasafi alayhir rahma, odam alayhi salot va salom yer yuziga tushganlarida anjirdan bo'lgan to'tta bayda olib tushganlar. Buni hammamiz tarixini bilamiz. O'sha odam alayhissalom Xudoy taolo jannat kiyimlarini yechib yalang'och qolinganda odam alayhissalot va salom har bir daraxtdan avratlarini yopishlik uchun barg so'raganlar. Shunda hech qaysi barg bermagan. Illo anjir daraxti bergan. Shunda anjir daraxtidan nima uchun sam berding? Bu Xudoy taoloni bugungi kunda xato sababidan Xudoga gunohkorlik bo'lib turibdi bu. Deganda anjir aytgan ekanki, men Odam alayhissalot va salomni avvalini nazarda tutib berdim. Avvali Odam alayhissalom Xudoy taoloning oldida eng yaxshi mahluqot edi. Men o'sha holatini nazarda tutib berdim. Shunda Xudoy taolo anjir daraxtiga gullamasdan meva solishligini Xudo bergan, mukofot qilib bergan. Anjir gullamaydi, meva solaveradi. Shuni Xudo unga mukofot qilib berdi. Mana shu daraxti, o'sha anjir daraxtidan to'tta barida Odam alayhisolot va salom yerga tushdilar. Shu yerga tushganlarida hayvonlar bu kishini ziyorat qilishlarini qasdini qilib qoldilar. Qasrini qildilarda birinchi bo'lib fasabaqa ilahi arba'an to'tta hayvon keldi. Fahya izalatun. Birinchisi bu kiyik. Fa'at amaha varaqan varaqatan fasora minhal misk. Mana shu odam alayhisolot va salomga o'sha birinchi kiyik keldi. Kiyik kelganda odam alayhisolot va salom bu kishiga o'sha bitta anjir daraxtini bargini berdilar. Bu kiyik yedi va hamda bunda misk, ya'niki muattarlik bunda hosil bo'lib qoldi. Ikkinchisini aytadilarki, ikkinchisi nahlatun. Fa'at amaha varaqatan fasara minhal asal. Ikkinchisi asal ara. Shu asal ara
bordi, ziyoratlashdi, duolarini oldi. Keyin o'sha barkdan bitasini yedi, bunda asal bino bo'lib qoldi. Keyingisi Dudadun. Bu ipak qurti. İpek kurtu ham borib ziyorat qildi. Va ta'moha varaqatan fasora minal harir. Bunda ipek qurtida ipak ipak shu bino bo'ldi. To'rtinchisi Baqaratul Bahr dedilar. Baqaratul Bahr deb dengiz sigiri. Hammamiz bilamiz. Dengiz sigiri bu ham to'rtinchi hayvonlarni ziyorat qilgan, odam alayhissalomni ziyorat qilgan hayvonlardan. Mana bu borganda odam alayhissalom o'sha anjir daraxtining to'rtinchisini berdilar. Buni jungi muattar xitli bo'lib ambar bo'lib qoldi. Misk ambar kik bilan shu baqaratul ya'niki dengiz sigirini majmuasi jamlantirilganligi bugungi kunda insonlarda xitlantirib turadigan misk ambar bo'lib qoldi. Buni bu dengiz sigirini go'shini yeyishlik fiqh ulamolari tomonidan mumkin emas, harom. Ammo lekin jungi shunaqangi muattar. Xudoning qudrati bilan bu dengiz sigiri tashqariga shu ishini qilar ekan. Tashqariga qurg'uliqqa qilar ekan. Va hamda buni ovchilar olib, shunaqangi narsa, ya'niki atirlarni ishlab chiqarishadi. Odam alayhissalotu vasallamni yerga tushganlarida shular ziyorat qilishgan dedilar. Ba'zilari aytgan ekanki, bitta xolis xudo uchun ibodat o'tiradigan odam haqlarida aytgan ekanlardan bir odam Qozaytu salata salasina sana kuntu usolliha fi safil avval. Birinchi safda 30 yil namoz o'qigan ekan bitta odam. Birinchi safda 30 yil namoz o'qigan ekan. Kunlarni birida bu odam namozga kech qolib, ikkinchi safda namoz o'qib qo'ygan ekan. Shunda odamlar namoz o'qib bo'lgandan keyin haligi odamga bunday qarashgan ekan. O'sha odamlar qaraganda bu odam parazan shunaqangi qalbida bo'lib qolgan ekanki, men bu qarashliklardan bildimki degan ekanlar. Bu qarashliklari birinchi safda joyizi ko'rinmayapsiz bugun, ikkinchi safda qolib ketib qopsiz degan gapni mazmunini tushundim qarashganda. O'zimga o'zim bildimki, ha, men odamlar uchun birinchi safda o'tirishligim odamlarga shunaqangi tuyulgan ekanki, bu odam birinchi saf uchun namoz o'qiyapti 30 yildan beri degan holat bor ekan odamlarda xayolida. Men shundan ajablanib ketdim. 30 yillik namozimni qaytadan o'qidim degan ekanlar. Men xudo uchun qilayotgan ibodatim odamlarda xayolida bu 30 yildan beri birinchi safda o'qiyapti o'di. Bugun ikkinchi safga tushib qopti-ya. U birinchi safda turardi doim. Odamlarda xayolida shunaqa bo'lgan ekanman. Odamlarda qarashidan men mana shuni tushundimda, odamlar uchun bo'lib qolgan ekan degan bir tushunchadan o'zimni xorij qilishlik uchun xolis Alloh uchun 30 yil qaytarib namozimni o'qidim degan ekan. So'zlashni chiqayotganlar nima bo'ldi ekan endi? Asrda ko'payib qolyapmiz-ku. Sho'laga chiqayotganlar. Bomdodga chiqayotganlar nima bo'ldi endi? Pataha bomligin, janoza bomligin, kim o'ldiligin, kim tirilligin bilib qo'yadi. Bularda holi nima bo'ldi ekan? Xitonda masala bo'lar ekan, oldi qochdi gap bo'lsa darrov ustidan yozamiz deb chiqayotganlarda holi nima bo'ldi? Zinnuri mislayotgan ekanlarki, min alomatil ixlos xolislikda alomati seni yomonlashganda ham, yaxshilashganda ham bir xilda turishligini degan ekanlar. Yomonlaganda ham bir xil tur. Odamlar seni maqtab olganda ham bir xil tur. Mana shu xolisligining bitta alomati shu degan ekanlar. Yaxshilab olsa, ja oliylashmasdan, o'ziga g'urur qo'yib, nafsiga aro bermasdan, yomonlashganda haligi odam o'zini shunaqangi bir nima qilib yormasdan, bir xil holatda turishligi bu xolislikning alomati. Fuzal ibn Iyoz aytgan ekanlarki, tarkul amali li ajli nos riyoan. Fuzal ibn Iyoz aytgan ekanlarki,
amalda tarqilishlik insonlar uchun bu riyo degan ekanlar. Val amalu li ajli nos shirk degan ekanlar. Endi amalda insonlar uchun tarqilishlik bu shirk degan ekanlar. Val ikhlosu an yuafika yuafikallohu minhumo. Odamlar uchun ham tarqilmagin, odamlar uchun ham qilmasligin bu seni xolis turishligin degan ekanlar. Odamlar uchun bir amalda tarqilishlik bu riyo. Ko'ryapmiz ko'chalarda. Ichib o'tirgan odamlar, namozxonlar, voyonki bir jamoa, yoki o'sha bilmaydigan bitta qaynatasimi, akasimi, ukasimi o'tib ketib qolsa, ichmay turibdi. Riyo ish qilyapti bu. Riyo ish qilyapti. Voyonki shunga o'xshagan hokazo. Vayoinki insonlar uchun chiqayotganlar bor. Qaysidir bir yaxshi amallarga. Insonlarni deb chiqyapti. Janozaga boryapmiz. Janozaga boryapmiz. 7 yot namozni ko'rinmagan odam janozaga ketyapti. O'zingizni talmosirab turib so'raydigan bo'lsangiz, o'g'li sinfdoshim deyapti. O'lganda o'g'li sinfdoshim borib qo'ymasam ertaga xijolat bo'laman deyapti. Insonlar uchun boryapti. Xudo uchun bormayapti. Patahaga boryapti, ko'mgani boryapti. Kecha boy o'ldi, mingta odam ko'mgani boruvdi, bitta kambag'al borsa bitta ham bormayapti. Insonlar uchun boryapti. Bu shirk, mushrik bu deyaptilar. Bunga hushyor bo'lishimiz kerak biz. Biz Xudo uchun amal qilishimiz kerak. Xudo uchun insonlar uchun qiladigan bo'lsak, biz o'shani qilmasak, biz savob topar ekanmiz. Mayli odamlar kecha ko'rinmading desa ham mayli ekanda. Biz bitta yomon peldan o'zimizni to'xtatishimiz kerak ekan. Bu insonlar uchun qilishlik kerak bo'lgan har bitta amalda biz to'xtatishimiz kerak ekan. To'xtatmasak biz qattiq gunohkor bo'lar ekanmiz. Shirk degani Xudoy taolo yolg'iz Xudo bo'lsa, shunga bitta narsani sherik qilishlik degan. Shunga bitta narsani sherik qilishlik degan. Qiyomat kunida insonlar katta daftarni ko'tarib, "Men juda ham bir katta savobim bor" deb boradi dedilar. Ammo lekin borganda o'sha qilgan amallarda ba'zilari ko'rinmaydi. Shunda Xudoy taolodan so'rar ekan, "Palon amallarim bor edi, palonchi bo'kinchilar guvoh edi. Adolat qani bu joyda?" desa, "Adolat sen o odamlar uchun qilganing, bor o'sha odamlarni ol savobingni." Adolat shunday bo'ladi. Odamlar uchun qilingan savob, odamlar uchun qilingan amalda savob yo'q. Yo'q savob. Ammo Xudo uchun qilingan bo'lsa, mana savob. Bir zotni keltiradilar. Qisqa qilib beraman, vaqtimiz bo'lib qoldi. Bitta zotni bitta mushugi bilan bitta eshagiga birga o'lgan ekanda. Bitta mushugi bilan bitta eshagiga birga o'lgan ekan. Mushugini Xudo uchun ko'mgan ekan, eshagini Xudo uchun ko'mmagan ekan. Shuni ko'rsa, mushug olib kelingan ekan. Mushug olib kelinsa, mushugni Xudo uchun ko'milganligiga savob ajratilgan ekan. Shunda bu odam aytgan ekanki, "Men shu bilan birga eshagim ham o'ldi, eshagimni ham ko'mdim o'sha mahalda" desa, aytar ekanki, "Sen eshagni Xudo uchun ko'mmagansan, o'shaning uchun unga savob yo'q" deylar ekan. Agarda eshagini ham savob uchun ko'mganda bilasin, mushidan qancha uni vazmi baland uni. Mushuk uchun, savob uchun ko'm qo'ygan xolos bu. Xudo uchun degan, masjidda yotmasin degan. Shunga savob. Ammo lekin jasad jihatdan demoqchiman men. Mushuk qancha kichkina, eshak qancha katta. Xudo uchun bo'lmadi bunga bitta ham savob yo'q bunga. Farz amalini Xudo uchun qilsak savob bor degan gap chiqyapti. Savob bor. Ammo lekin farz amalini Xudo uchun qilmaydigan bo'lsak, bitta ham savob yo'q bunda. Ammo mustahab sunnat amalni Xudo uchun qiladigan bo'lsak, ana o'shanda savob degan gap chiqyapti bu joyda. Farzlar turadi, 5 mahal namoz ba'da turadi. Ammo lekin Xudo uni balovat yetkizib turib, katta qilib qo'yib soqollarni, chashlarni bitta qilib qo'yayotganlar ham bir o'zini tafahum qilsin. Soqolni ham qo'yyapti, ba'dan chashni ham qo'yyapti. Bu qori domlasi kerakligida patahalarga borganda Qur'on o'qib bersinlar, endi desak, qoraga o'zlaridan bo'lsin, bu Xudo bergan bir chiqib qolgan jun xolos olgan deyizlar yo'q deyapti.
Ha bu sünnet, hop sünnet. Ha parzi ham dondurup qo'y bolakaysan. Birinchi parz turadi. Men bu soqol qo'yishlikka qarshi emasman, men xursand bo'laman. Bu erkaklarning ziynati bu. Qirdirganlarni Rasululloh alayhis solom aytganlar. Soqoli yo'g'lari bilan yolg'iz qolmanglar deganlar. Garchi erkak bo'lsa ham deganlar. Soqoli yo'q bor-u, qirdirib yuboradiganlar. Billa qolmanglar deganlar, fitna chiqadi deganlar. Ammo lekin qo'yib turib, buni farzini, ibodatini joyiga qo'ymaydigan bo'lsa, sunnatdan ko'ra birinchi xudo uchun qilinadigan farz amallari bor, shularni qilishlik kerak. Insonlar uchun qilayotgan bitta narsaga ham savob yo'q degan gap chiqarasizlar. Shuning uchun azizlarimiz bu Nuzhatul Majolis kitobimizda keltirilgan ba'zi bir holatlarda qo'ldan kelgancha o'qib beramiz. Xudo hammamizga tavfiq hidoyat qilsin. Alloh taolo intihosi xulosasi shuki, siz bilan bizdan qilinadigan amallarda faqatgina xolisini qabul qiladi. Xolis bo'lmayaptimi, Xudo qabul qilmaydi. Xolis bo'ladi, inshaalloh.